Assalomu alaykum, Saroy Uz obunachilari. Sizlarga bir 5 dona ilingan buqachalarimiz, ikkita buqachamiz, 3 dona unojinchalarimiz bor. Xudo xohlasa, oqqonni tavsiya qiladigan mana bunday shved unojinchalarimiz bor. Oqquloq, oq tumshuq so'raganlarga, Xudo xohlasa, toza shvedlardan bir juft mana bunday kichkintoyi ham bor. Bo'ylari 90, 7 million 500 ming so'mga beramiz. Mana bularning bo'ylari 1 metr. Narxlari 8 million 600 ming so'm. Mana bu toza shvedimiz, xudo xohlasa, bo'ylari 1,5, 1 metr плюс ga olaverasizlar. Mana bunday toza narsa so'ragan akalarimizga. Buni narxi 9 million 800 ming so'mdan qaytamiz bunga. Xudo xohlasa, hamma joyi ko'rinadi molda. Mana bunday buqachamiz bor. 15 million 500 ming narx aytamiz. Bo'ylari 1,8. Oyoq qo'llari baquvvat. Mana bunda yana bitta novvoschamiz bor. Qo'shlari kelishgan, xudo xohlasa. 15 million 600 ming so'm narx aytamiz bunisiga. Xudo xohlasa, bu narx-navolar sizlar uchun bo'ladi. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, xudo xohlasa. Aytilgan narxlar, xudo xohlasa, yetkazib borish bilan bo'ladi sizlar uchun. Mana bunda oq sovun so'raganlarga. Orqa boshlari keng, oldi stoykalari, xudo xohlasa, JJda. Mana tozasini boqaman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Mana akalar, xudo xohlasa, oq quloq, oq tumshuq variantidan. Toza shved buzoqchalarimiz. Mana shuni jupini olganga, xudo xohlasa, 9 million 300 ming so'mdan beramiz jupiga. Mana bu kichkintoyimizni 7 million 500 ming so'mdan aytdik. Sizlar bilan Saroy Uz bo'ldi. Xudo xohlasa, aloqaga chiqaverasizlar. Aloqa nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz.